Choyxona osh uchun faqat dumbayoqdan, go'shti bo'lsa qo'y qo'lidan foydalanishingizni tavsiya qilaman. Masalliqlar hammasi birma-ketlik bilan videoda ko'rsatilgan shaklda to'g'raladi. Kerakli aniq grammajlarni kommentariyaga yozib qo'yaman. Qozonni o'rtacha balandlikda yoqib, dumbani solib eritishni boshlaymiz. Jizza tayyor bo'lguncha vaqtdan yutish uchun чеснок ni ipga shunaqa terib oldim. Qozondan jizzani ko'tarib, birinchi bo'lib suyli joylarni solib qizartirib oldim. Ketidan piyozni solib, jigarrang rangga kirguncha qovuriladi. Go'shtni solib qovurib, birinchi piyozni taxirni olish uchun yana ozgina piyoz sovuriladi. Sabzi solib so'liguncha qovuriladi. Tuz solib aylantirib, osh tez qaynab chiqishi uchun qaynoq suv solinadi. Zirvaga qora qand, zira, to'ralgan dumba, чеснок, garmdori solib ustini yopib qo'yiladi. Damlashdan 2-3 soat oldin guruchni ivitib qo'yish esinglardan chiqib qolmasin. Mana endi ko'pchilik qiynaladigan guruchni damlash jarayoniga gal keldi. Guruch solinayotganda balandroq olovda solinib, qopqoq yopilgandan keyin pasaytiriladi. Guruchga kamroq suv berib, parlatib parlatib 3 marta dimlanadi. Ikkinchi marta aralashtirayotganda tuz sepib boriladi. Saldan keyin guruchlar уже salto otishni o'rganib olgan bo'ladi. Uchinchi dimlanishga чеснок larni isitish uchun qo'shib dimlab yuboriladi. Oshimiz suzishga tayyor holatda umumiy pishish vaqti 3 soatni tashkil qiladi. Kamchiliklarni ustozlar kommentariyada to'ldirib yuborishadi. Shunaqa retseptlarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'ysanglar, ziyon qilmaydi. Ja bo'lmaganda oshpaz og'ayninglarni toqqa chiqqanda boshini qotirib turishga az qotib qoladi.